Assalomu alaykum aka. Hormay qalaysiz? Zumsiz, charchamaysizmi, yaxshimisiz? Kujum o'tirsa biladiganlar bormi inshaalloh. Mana mana shu texnikadan kelgan bir dona hozircha xudo xolisi. Menimcha O'zbekistonda ham hali yo'q deb bilaman, valloh qolam. GSR 800 modelimiz bo'ladi. Kujum o'tirs bu bemalol sif motori ham damini beradigan mototsikl hisoblanadi. Mana bu yerda modelaylar bor, u ancha muncha sifatli Xitoy nomerlarini ishlab chiqaruvchisi bo'ladi. 8 kubli. Hamma komplektatsiyada bor akela, oldi orqa ABS tizimi, Brembo tormoz tizimlarida, traction control, wheel control, quick shift hamma narsalari bor, o'zini eshitamiz. Bu texnikani bitta olasiz, xudo xolasa ancha yil xizmatingizni qiladi. Bu yaponlar bilan bemalol konkurent bo'la oladigan surishi bo'yicha ham, boshqa bo'yicha ham 4 silindrli ancha muncha aqlli mototsiklimiz hisoblanadi. Xarid masalasiga keladigan bo'lsa, bemalol ikki oyligi murojaat qursangiz bo'ladi. Narxini xudo xolis 12.5 ming, 13 ming dollar atrofida chiqadi akalar. Hammaga xayr, salomat bo'linglar.